Kızlar ham porno ko'radimi? Albatta ko'radi. Bugun mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin o'g'li boshiga sepiladi. 10-15 dakika kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 dakikadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina. Sizning vrachingiz doktor Sabirov, androlog, endokrinolog, seksopatolog. Bilasizmi, Xorazm viloyati Urganch shahrida ishlayman. Bugun sizlarga porno, ya'ni qizlarni, ayollarni porno ko'rish zararlari haqida tushuntirib o'taman. Albatta, ko'pchilik aytishi mumkin, nima zarar buni deb. Yo'q, zarar. Birinchi navbatda psixologiyaga zarar bo'ladi. Bilaman, kommentariyada yozadiganlar ko'p bo'ladi, qizlarim porno ko'radimi, ko'rmaydi-ku deb. Ko'radi. Zo'r ko'radi, ko'rsa ham. Albatta, hammasi emas. Men hamma nazarda tutayotganim yo'q. Ko'radiganlari ham bor. Shuning uchun mana shu videolarni chiqazyapman. Birinchi navbatda psixologiyaga ta'sir qiladi. Juda qattiq ta'sir qiladi, bilib qo'ying. Hozir bir minut aytadigan bo'lsam, shok qochib qolasiz. Shunaqa bemor yozyapti. Endi nima desam ekan? Shu yilini aytmaymiz, 5-10 yil o'tgan turmushga chiqqaniga, endi shu paytgacha porno ko'rmagan ekan, porno ko'ribdi. Porno ko'rgan, qiziqib ketgan shunga va psixologiya o'zgarishni boshlagan. Qanaqasiga bo'ladi? Birinchi navbatda har xil pozalarni bizani mentalitetimizga, dinimizga to'g'ri kelmaydigan narsalarni xohlab boshlagan. Keyin xiyonatni, ya'ni bu degani nima? Boshqasi bilan bo'lib ko'rishni miyasida aylantiryapti. Tushundingizmi? Bu hammasi psixologiyaga ta'sir qiladi. Hammasi mana shu pornoni asorati hisoblanadi. Nima deydi? Boshqa bilan bo'lish xohlaydi. Men seksologman. Seksolog sifatida menga yozishadi. Keyin men aytaman, yo'q, unaqa qilmang, u to'g'ri emas dedi, deyman. Lekin o'zi tushunmayapti. Nima deydi? Men dedi, ikkita odam bilan bo'lish xohlayman. O'zi ko'rdingizmi? Nima bo'lyapti? Ya'ni ikkita erkak bilan bo'lish xohlayman, deyapti. O'zi bunda psixologiyaga bu porno juda katta ta'sir qilgan, juda katta ta'sir qilgan. Shuning uchun do'stlar, azizlar, aziz qizlar, ayollar, porno degan narsani ko'rmang. Sizga shu muhimmi? Oilangizdan ham shu porno muhimmi? Jinsiy aloqa muhimmi? Buni yaxshilab o'zingizga savol bering. Oila muhimmi yoki lazzatmi? Qaysi muhim sizga? Mana shuni sizdan chiqasman. Psixologiyani buzgandan keyin orgazmga, ya'ni orgazm olish kamayadi. Qanday? Sababi u mana shu pornoda ko'ryapti. Pornoda ko'radida, pornoda qilayotgan ishlarini, boshqalarini eridan ololmaydi. Eridan ololmagandan keyin orgazm ham his qilmaydi. Bu juda katta ta'sir qiladi. Ya'ni jinsiy hayotga, er-xotin o'rtasidagi jinsiy hayotga juda katta ta'sir qiladi. Hozir men erkaklarni porno ko'rish haqida aytmayapman, ayollarnikini. Erkaklarniki uje adilli mavzu, u ham katta mavzu, u ham zarar. Xohlasanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Erkaklarning haqida ham gaplashamiz. Pastida yozib qoldiringlar. Do'stlar, mana shu qisqa videorolikimiz sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman va to'g'ri qarorni qabul qilasiz degan umiddaman. Hammaga katta rahmat. Savolingiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.